تهدید کرد تا به این خلقا ایچ که قرم کن و دمان عشق تهدید کرد تا به این خلقا ایچ که قرم کن و دمان حفظه ور خلقا مناسب اولاد دولت خوصد به زمان چیدار حفظه ور خلقا مناسب اولاد دولت حوصله خدمت چلره دولت حوصله خدمت چلره دولت حوصله خدمت چلره خروج یار سر نامرد برکنم گرفته تا شاتر خمدن اول الگه جان تارتر Bizga hozir jangchilar tanishtirib o'tiriladi. Ему 26 лет, вес 90 килограммов, рост 170 сантиметров. Это профессиональный дебют. Он чемпион Европы по кикбоксингу. Представляет Республику Суринам. Приветствуйте! Клайд Брунсви! Demak, hurmatli xonimlar va janoblar, ko'k burchakdagi sportchi 26 yoshda, og'irligi 90,5 kg, bo'yi 190 sm va bugun debyut jangini o'tkazmoqda kickboxing bo'yicha Yevropa chempioni surinamlik Клайд Брунсвик, marhamat. Клайд Брунсвик, кикбоксинг бойча Европа чемпиона. 29 лет, вес 91,8 килограмма, рост 185 сантиметров. Это также профессиональный дебют. Он представляет спортивный клуб Мухаммад Али Умарова. Он чемпион Европы по рукопашному бою. Укратный чемпион Узбекистана по рукопашному бою. Представляет Узбекистан в красном углу. Шамши! Chakdagi sportchimiz azizlar, og'irligi 91,8 kg, bo'yi 185 sm va uning ham bu debyut jangi. Qo'l jangi bo'yicha Yevropa chempioni, qo'l jangi bo'yicha ikki karra O'zbekiston chempioni, Muhammad Ali Umarov sport klubi a'zosi, o'zbek o'g'loni olqishlab qo'yamiz azizlar, Jamshid Rahmonaliyev, marhamat. Ajoyib inson, ajoyib o'zbek o'g'loni, Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan. Biz endi oktagonda bo'lib o'tadigan aralash jang san'ati bo'yicha uning debyuti, ya'ni bu yo'nalishda, ammo uni professional qo'l jangining RBR World Total Combat Federatsiyasi janglarida ko'p kuzatganmiz, ko'p guvohiga aylanganmiz va omad tilab qolamiz ushbu jangchimizga. Endi qo'l jangida anchagina faol ishtirok etgan sportchilarimizdan biri Rahmon Aliyev Jamshid. Endi og'ir vazn, bu yerda ehtiyot bo'lish kerak. Qolaversa raqib kikboksingdan chiqqanligini inobatga oladigan bo'lsak, kuchli zarba imkon qadar Jamshid jangni parterga olib qochishga harakat qilib ko'radimi yoki zarbalar almashinuvida qarshilik ko'rsatadimi? Qattiq zarba yo'llar ekan Brunsvik ham. Kutmoqda surinamlik jangchi Jamshid kechlariga shoshilmaydi. Tinimsiz ko'rsatmalar berilishda davom etmoqda. Har ikkala burchakda Jamshidning burchagida uning murabbiydan tashqari Jahongir ham borligini aytib o'tishimiz kerak. Jahongir Jumayev uni qo'llab-quvvatlash uchun keldi oktagon chetiga. Chalg'ituvchi harakat amalga oshirgan holda yaxshi vazn, o'sha ya'ni tezkor harakatchan Jamshid.
Бөлүү өткөзмөйөптү бар. Ох, концентрацияны бар жолу иштеп турган болду жаңы өтүндөктө. Брунсвик. Тилек зарбасы менен футболчуга аракет кылмакчы Жамшит. Айна мана şu зарбасы иштеп турган. Бүгүн şu алдыңгы таштанышынан ул билди, сезмокту. Тескорлук менен амалга ашырып аткандыгын Жамшитне. Ойо, зарбасы. Мадам канчалык Брунсвик бул жайында партада күрөш алып барышка аракет кылды. Тахмин кылышкан кыйын, сабабы дебют Харрис Стенде Жамшит Гулс Браунс партада хам бемал алып жайына давам этер олен. Жетип болду яна ракибиге чап болду. Зарбасы менен чапага экенлиги хам ракиб оңдон кай болгон пайда Жамшит Брос үстүн берип аткан болушу мүмкүн. Брос факат. Кескин кирип алды. Брос хафли. Рахмон Алиев. Мамана бу вазиятта энди зарбалар үйлөшкө эрешти. Брунсвик партерге жаңы өтпөстүк үчүн хам ортке дарқол сарылды. 1-2 кадам ташлады. Энди тутулду. Рахип харакатын бошлаганда Жамшит илгарылап кетиш керекти ва чап кол тоодан жолданган зарба баш кысмыга күчлүү болсун болмасын, лекин етип барды. Огур вазын албатта көптөн кесип чыгарышмайпты. Birgina zarba dengizden çıkıp içi olup gelişi mümkün. Yakşı o zarbası öttü. Bartır ki öttü keşke mafa bulmakta cengli. Hani koç yaptı zırınlandı cengçi. Yok bu tarz değmez. Rahmon Aliyev kol cengçisi ama düz kiplarını aktagonda bulsa hem yakşı beledi. Qorin qismiga zarba berishga erishmoqda. Harakat qilyapti qarqolda. Qo'lini qanday zarar qilib harakat qilib chiqishga muvaffaq bo'lmoqda Brus. Mahkam ishlab olibdi tirsagidan. Brunsvik. Har bir uslubi, har bir harakati qanday jang davom ettirishni yaxshi bilishadi. Mana bunday zarbalar. Qiyin bo'lyapti qo'lni chiqarib olish. Takedown bor Jamshitda bir nechta aniq zarbalar ham ko'zga tashlandi. Va o'ylaymizki birinchi raund aynan Rahmon Aliyev foydasiga hal bo'lmoqda. Чумаевдин жол холати берилген көрсөтмөлөрүнө эсиш имкониятты жок. Алдыңга барып өткөндө кандайдыр аракет амалга ашырышын азыр көрсөтөн бермокту Рахмон Алиевке. Thank you.
birinchi raund. Oldinga borishga harakat qiladi Brunsi. Jamshid jang yakuniga yetdi. Aytib o'tdik, bu og'ir vazn toifasi ekanligini va birgina zarba jang taqdirini hal etishi mumkin deya ta'kidlab o'tgan edik. Jamshid o'zi tashlandi. Oldinga va qarama-qarshi zarba o'tkazib yubordi. Buning natijasida imkoniyatni boy bermoqda. Hammasi yaxshi kechayotgan edi. Hammasi yaxshi bo'layotgan edi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganligini ham ta'kidlab o'tishimiz kerak. Jamshidni mana shu jangga. Lekin birgina zarba. Birgina zarba. Ushbu vazn toifasida jang taqdirini hal etishi mumkinligini mana endi ko'rishingiz mumkin, qadrli do'stlar. Qarama-qarshi yana mana shu zarba yo'llangan edi. Hechqisi yo'q, hechqisi yo'q. Hali g'alabalar. Janglar oldinda. O'zbekistonda arlash jang san'atlari assotsiatsiyasi. Hadir Shapovedo. Tashkil qilindi. Brunsvigni g'alabasi bilan tabriklaymiz. Jamshid Rahmonaliyevga esa tilaklarimizni davom ettiramiz. Ajoyib inson sifatida ham jangchilarimizni 90 kilogramdan og'ir vazn toifasida, 93 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida tarlash jenglarda albatta har bir zarbaning salmog'i juda katta bo'ladi. Buni inobatga oladigan bo'lsak, o'tkazib yuborgan zarba, o'zingiz ko'rdingiz, tuning qilayotgan sportchiga qanday ta'sir o'tkazdi, mana qarang. Referi o'z vaqtida aralashganligini ham ta'kidlab o'tishimiz kerak. Ko'rdi, bildi, sezdi, his qildi vaziyatni va jangchiga jiddiy jarohat olmasligi uchun zamin yaratdi qaysir ma'noda. Mana shu oyoq zarbasi yaxshi tegmabdi jangchiga. Siz TV UZ kanalini tomosha qildingiz. Kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing. Hali hammasi oldinda.